Jigar, BMW M3 Competition ku, buni qarang. 29 000 пробег, 2023-yil, tana holatdagisi kelib qoldi-yu. 700 ot kuchi ekan, tasavvur qiling. 7000 dollarga, necha ming dollarga stejlar qilingan ekan. Rostagasi maxluq. U orqa tortadi. Yaxshigina driftlar qiladi. Hech kim yo'q joyga borib driftlar qilib, ichingizni energiyasi chiqarib yuborsangiz bo'ladi. Salon rangini qarang, такой Tiffany qilib mehrlanib berilgan ekan. Rullargacha полный Alcantara, потолок ham полный Alcantara, karbon detallar, head-up display. Harman Kardon akustika sistema, mana ko'rasizmi, yoni detallargacha karbon ekan. 2023, 29 ming пробег. Rasmini ham ko'rdim, mana shu крыло ni uchida mana shuncha пятно joyi bor ekan. Bo'ldi. Срочный ga bu maxluqqa 95 500 ga bosib yuborsangiz bo'ladi. Bosib yuboring, turishini qarang.